Tokio 2020 Olimpiya o'yinlarining 7 kunida 5 nafar hamyurtimiz ishtirokidagi bahslar guvohiga aylandik. Ular Bekmurod Oltiboyev, dzyudo, Bobousmon Baturov, boks, Rayhona Qodirova, boks, Raksana Xudoyorova, 3 xatlab sakrash, Natalia Kretinina, suzish. Endi esa ular qayd etgan natijalar bilan tanishtirib o'tamiz. Dzyudo 100 kg vaznda bahslarga kirishgan Bekmurod Oltiboyev mo'g'ulistonlik Durenbayar Ulzibayarga qarshi bahsda vakilimiz Ippon bahosi evaziga o'z yurishini davom ettiradigan bo'ldi. Uning nimchorak finaldagi raqibi Henk Grol. Niderlandiyalik sportchi bunga qadar Pekin va London Olimpiadasida bronza medallarini qo'lga kiritgandi. E'tiborga molik tomoni, Oltiboyev tajribali raqibini ilk soniyalardayoq Ippon bahosi evaziga yengdi va chorak finalga chiqdi. Hamyurtimiz bu bosqichda chexiyalik Lukash Kirpalik bilan bellashdi. U ham olimpiada chempioni hisoblanardi. Asosiy vaqtda Bekmurod Vazari bahosi evaziga Lukashga mag'lub bo'ldi, ammo hali medal uchun imkoniyati yo'q emasdi. Oltiboyev bronza medali uchun o'tish bahsida ukrainalik Yakiv Hammoga qarshi tatamiga ko'tarildi. Vakilimiz kurashda Yakivdan yengildi va turnirni medalsiz yakunladi. Boks 69 kg vazn toifasida bahslarga kirishgan Bobousmon Baturov chorak final bosqichida Buyuk Britaniyadan tashrif buyurgan Pat McCormack'ga qarshi ringga ko'tarildi. G'olib yarim finalga yo'l olardi. Afsuski, Bobousmon raqibiga 4-1 hisobda imkoniyatni boy berib, olimpiada bilan xayrlashdi. 60 kg vaznda Rayhona Qodirova kongolik Naomi Yumbaga qarshi ringga chiqdi. Bellashuvda vakilimiz Kongo Demokratik Respublikasi a'zosiga umuman imkoniyat qoldirmadi va 5-0 hisobda mag'lubiyatga uchratdi. Rayhona Qodirovani chorak finalda braziliyalik Beatriz Ferreira Soares kutib turibdi. Soares 2019-yilgi jahon chempioni hisoblanadi. Yengil atletika 3 xatlab sakrash bahslarida ishtirok etgan Raksana Xudoyorova o'zining ilk urinishida 12,163 metr masofaga sakradi va onlayn jadvalda 17 sportchi orasida 11-chi o'ringa joylashdi. Ikkinchi urinishda 13,102 metr ko'rsatkichini qayd etib, onlayn jadvalda 13-chi pog'onani band etdi. Xudoyorova so'nggi urinishda 13,101 metr natija bilan 14-chi o'rinni egallagan holda olimpiada bilan xayrlashdi. Finalga yo'l olgan eng past ko'rsatkich egasining natijasi 14,121 metrni tashkil etdi. Suzish. Natalia Kretinina 50 metrga erkin usulda suzish bahslarida 26,193 soniya natija qayd etib, 8 kishilik guruhning so'nggi pog'onasida finishga yetib keldi. Ma'lumot uchun, eng yaxshi natijaga erishgan 16 sportchi keyingi bosqichga yo'l oldi. Ishtirokchilar soni esa 83 tani tashkil etadi. Qolgan guruhlardagi 16 sportchining natijasi 26,193 soniyadan yaxshi bo'lganligi uchun Kretinina olimpiada bilan xayrlashdi. Ertaga esa iyul oyining so'nggi kunida 9 nafar o'zbekistonlik sportchi Tokio 2020 yozgi olimpiya o'yinlarida ishtirok etadi. Quyida ushbu sportchilarimiz bilan tanishib olishingiz mumkin. Shahobiddin Zoirov boks, Muxtasar Tohirova o'q otish, Elnur Abduraimov boks. O'zbekiston dzyudo terma jamoasi Niderlandiya terma jamoasiga qarshi jamoaviy bellashuvlarda ishtirok etadi. Ma'lumot uchun, dzyudo bo'yicha jamoaviy bahslarda har bir terma jamoadan 3 nafar erkak, 3 nafar ayol, jami 6 nafardan sportchi qatnashadi. Ushbu bahslarda hamyurtlarimizga omad tilab qolamiz.